بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بجنكن كل بعض الطائفة لارترف إمام أبو منصور ماتريدي رحمة الله عليه ومن يلردن بير أكشك إرغشب أكشن مكتب بويتشا تعليم عليتكان وتعليم بريتكان أنا شو yo'nalish <laughs> bo'yicha ana shu tushuncha bo'yicha yashayotgan insonlarga nisbatan ko'p tana e'tirozlar bildirilayotgan <laughs> holatlarni uchratib turibmiz ularning davolaridan biri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam moturidiylikka yoki ash'ariylikka chaqirmaganlar demak chaqirmaganlaridan keyin ularga ergashishlik unga nisbat berish joiz emas degan davolarni qilib chiqyaptilar aslida ham shundaymi ya'ni imom moturidiga ergashishlik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytmagan ishni qilishlikmi bu gap tarixni bilmaslik ulamolarni ijtihodi degan narsa umuman olganda ilm islom ilmlarini yuzaga kelishligi haqida tushunchasi yo'q yoki yani tushunchasi kam odamni gapi bo'ladi bu xuddiki mazhabda hanafiy bo'lish mumkin emas chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunga chaqirmaganlar yoki shofiy bo'lish mumkin emas yoki molikiy bo'lish imom molikka ergashish joiz emas ahmad ibn hambalga ergashish joiz emas degan gapni aytish bilan barobar xuddi shuni singari imom moturidiy imom ashariyga ergashishlik u kishi tuzgan maktab u kishi tuzgan ta'limot bo'yicha bir e'tiqodini odam o'nglashligi o'sha e'tiqodini tuzatishligi shu e'tiqod bo'yicha yashashligi bu yangi jamoa tuzishlik degani emas nega sababi to'g'ri ba'zi bir odamlar bor ba'zi bir toifalar chiqqan ular o'sha oldingi salafi solihiylar sahoba ikrom tobeiynlar yo'lidan yurmasdan ularga zid fikrlarni aytgan insonlar ham chiqqan lekin butun ummat ittifoq qilishicha imom ashariy ham imom moturidiy ham o'zidan oldingi ulug'larni yo'llarini davom ettirgan tartibga solib qoidaga solib qo'ygan insonlar hisoblanadi imom moturidiy rahmatullohi alayh o'zlarini yo'llarida o'tgan ulug'larni yo'llariga ergashganlar u kishinin ilmlari imom abu hanifa rahmatullohi alayhga borib taqaladi imom abu hanifaga e ikkita silsila bilan ulanadilar imom abu hanifa salaf solihiylardan mushtahid katta imomlardan hisoblanadilar shuning uchun imomi moturidiy va imomi moturidiyga ergashgan juda ko'p ulamolar mufassirlar muhaddislar faqihlar ular salaflarni aynan mushtahidlarni sahobalarni yo'lini tutgan ahli sunna va jamoa hisoblanar ekan bunga yana bir misol keltirishimiz mumkin bugungi kunda dunyodagi eng oliy mo'tabar ilm dargohlaridan biri azhari sharifni bugungi kundagi shayxlari ahmad toyib hafizahulloh aytadilarki bizni yo'limiz fiqda to'rtta mazhabni biri aqidada moturidiy yoki ash'ariy va bu yo'l aytganimizdek imom abu mansur moturidiy yo'llari uzilmas sahih sanat bilan silsila bilan imom abu hanifaga boradi imom abu hanifani mazhablari yo'llari aqidalari uzilmas sahih silsila bilan sahobalarga sahobalardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga borib yetadi mana shundan xolislik bilan haqiqatga qaray oladigan insonlar ab abu masur moturi rohmatulloh alayhi u kishiga ergashgan insonlarni mo'min musulmonlarni va ular ko'pchilikni tashkil qiladi va ko'pchilik zalolatga yig'ilmaydi deganlar payg'ambarimiz alayhialotu vassalom bularni alohida jamoa bo'lgan bidat jamoa deyishlikdan tiyilishlari zarur bo'ladi alloh haq subhana va taolo barchalarimizni haq yo'lda sobit qilsin parvardigor olam turli bidat xurofot aqidalardan o'zi asrasin va ahiru davana anlhamdulillahi